Buyurun paşa. Oğlum, gel. Ayol kızım. Labbay dedecan. Uçun yukarı. Habbal edin. Bırak oğlum. Maman, yürü. Taşkarda kutubu oturamız. Hoş, doktor. O'g'lingizni yaxshilab tekshirdik. Onasining fojiali o'limi unga qattiq ta'sir qilgan. Bu falokat uning ko'z o'ngida bo'lgani ruhiyatiga salbiy ta'sir qilgan. Bilasizmi, buning oqibatida miya borliqni boricha qabul qilmayapti. Ishqilib, davosi bormi? O'g'lim tuzaladı mı? Endi bunu vaxt ko'rsatadi. To'xta Murod. Bolam, bu yerda nima qilib turibsan? Assalomu alaykum, Haydar ota. Va alaykum assalom. Nega bir yerga tikilib turibsan? Mana shu daryo. Tug'ilajak bolamni qotili. Hali tug'ilmagan bolamni asra olmadim, ota. Uni mana shu daryo olib ketdi.
daryoni ayblama bolam. Halo xudo xohlasa ko'p farzandlar ko'rasan. O'zingni qo'lga ol. Sabr qil. Qani, yur. Ketdik. Qayerga? Yur, yur. Yur. Yur dedim. Bo'lib o'tgan voqealarni o'zingiz eshitdingiz. Bu masalada hammamiz aybdormiz. Sovuqqonlik qildik. Bilaman. Aynan shu masala bilan shug'ullanyapmiz. Kerakli joylarga xat bilan murojaat qildik. Ozroq kutaylikchi. Yana qancha kutish mumkin? Sabr qiling. Javob bo'lishi bilan o'zim xabar qilaman. Ko'prik qurilishi uchun mablag' kerak axir. Ko'prik qurilishi bu yilgi dasturga kiritilgan. Budjetdan mablag' ajratilishi bilan qurilishni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisan qizim? Assalomu alaykum otaxon, keling. Hokim o'g'lim bormilar? Borlar, hozir band etdilar. Ozgina kutib turing. Hozir men. Ye, to'xting, shoshmay, qayoqqa? Ikki og'iz gapim bor xolos. Yo'q, mumkin emas. Tinchlikmi? Assalomu alaykum otaxon. Kechirasiz, band etsam ham kirib ketdim. Mayli, shu bo'lsin. Alaykum assalom. Xo'p bo'ladi. Keling otaxon. Xo'p, qani. O'tiring. Xizmat otaxon. Iya. Bu nima ota? Pul. Daryoga ko'prik qurish uchun pul. Ota. Bu narsalarning o'z qonun qoidalari bor. Ko'prik qurish bu yilgi dasturga kiritilgan. Ozgina sabr qiling. Dasturni ham qonun qoidalarini ham juda boplaysizlar. Keling, xat hujjatni shu pulga moslashtirib rasmiylashtiring. Muhimi tezroq ko'prikni qurish kerak. Aholi jabr ko'ryapti axir. Odamlar qurbon bo'lyapti. Norasida go'daklarda nima ayb? Ertaga qishloqni hasharga aytaman. Hokim o'g'lim, siz qurilish mollarini harakatini qiling. Iltimos. To'xtang, otaxon, shoshmang. Otaxon, menga qarang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Otaxon. Otaxon. Haydar ota. Haydar ota. Shoshmang. Shoshmaymi? Tinchlik, tinchlik. Ko'prik qurilishi Haydar ota albatta bo'ladi. Xavotir olmang. Boshlangani yaxshida, bolam. Haydar ota, men sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Mayli, mayli. Shuncha pulni qayerdan oldingiz? Ha, endi bolam, issiq jonmiz. O'limlikka deb yig'ib qo'ygan edim. Nima? Ha, endi
qishloq ahli bir narsa qilib, bir amallar ko'mib olar meni. Hali dunyo yuzini ko'rmagan norasidalar nobud bo'lmasin deyman-da, bolam. Ko'prik muhimroq. Ha, aytgancha ertaga hasharga sen ham kelgin. Yo, albatta, albatta kelaman. Albatta kelaman. Rahmat, bolam. Qo'yingiz xotirjam bo'lsin. Xo'p, xo'p. Ey, bo'lib qoldingizmi? Ha, hozir. Obbo. Yana shikoyat qilgan kelyaptimi? Bu odamlarga hech tushunmaysan-da. O'zi yerga to'yadimi, yo'qmi? To'g'ri. Odamlar yerga to'ymaydi. Yer esa odamlarga. Bu azaliy muvozanat. Ha, yo'q-e? Menimcha mahalla fuqarolar yig'ini raisni oldi ketyapti. Shikoyat qilganim. Nima gap? Abshukurboy, tinchlikmi? Tinchlik, rais, tinchlik. Shu daryodagi ko'prik juda eskirib, yaroqsiz holga kelib qopti. Ha, bilamiz. Bo'lib o'tgan voqeadan ham xabarimiz bor. O'sha yerdagi ko'prigimizni yangitdan qursak degandim. Albatta, yangitdan qurish kerak. Lekin katta mablag' kerak-da bunga. Bu yoqdan tashvish tortmang. Qo'ldan kelgancha yordam beraman. O'zimni mablag'im yetmasa, o'ziga to'q do'stlarim bilan maslahatlashib, o'rtada bir amallarimiz. Abdushukurboy, bu gaplaringizdan siz ko'prik qurilishiga xomiy bo'laman demoqchimisiz? Ha. Topgan boyligimizni orqalab ketarmidik, rais? Qishloqimiz odamlari uchun bir yaxshilik qilsak qilimizda. Ey, yashang. Juda to'g'ri o'ylabsiz. Abdushukurboy, juda katta savobga qolasiz. Ha, qo'ldan kelgancha. Yana qanaqa xizmatlar bo'lsa, men tayyor. Her rahmat, Abdushukurboy, rahmat. Sog' bo'ling. Aytasiz qanaqa kamchilik bo'lsa. Yaxshi. Sog' bo'ling, xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Iya. Keling, va alaykum assalom, keling. O'tiring. Xo'sh, Azamatboy, xizmat. Guzarga borsam, bu yerdaligingizdan chiqdi. Bir masalada yoningizga keldim. Xo'sh. Shu qishloqda yashaydigan Abdushukur degan odam meni qurilishimga to'sqinlik qilyapti. Shu borada yordamingiz kerak edi. Endi ko'rinishingizdan tushungan ziyoli odamga o'xshaysiz. Bunday yer talashish, mayda juda gaplarni yig'ishtiring. Kap-katta odamlarga yarashmayapti bu. To'g'ri-ku, lekin shu gaplaringizni Abdushukurga ham aytsangiz bo'lardi. Tushuntirdim. Tushundi. Shuning uchun ham uy qurilishiga sarflaydigan barcha xarajatni yangi ko'prik qurish uchun ehson qilmoqchi. Ehson qilmoqchi? Hada, ehson qilmoqchi. Qishlog'imiz uchun yangi ko'prik masalasi har qanday qurilishdan muhimroq. O'sha kungi bo'lgan voqeadan xabaringiz bor-a?
Ha. Hammasini ko'rdim. Yana ko'rgansiz, xabaringiz bor. Abchukurni ham xabari bor ekan. U ham ko'rgan. Shuning uchun mablag'ini xayrli ishga atab savob olmoqchi. Unday bo'lsa, men ham dala hovli qurilishi uchun olib kelgan texnikamni ko'prik qurilishiga beraman. Bemalol qurilish ashyolarimni ham ko'prik qurilishi uchun ishlatishlar mumkin. Barakalla. Mana bu erkakka xos gap bo'ldi-da, Azamat boy. Biz ham savob ish qilishni bilamiz, rais bova. Er rahmat. Kiring. Kechirasiz, Baxtiyor Shuhratovich. Haydar otani chaqirgandingiz, keldilar. Ha, kirsinlar. Marhamat. Rahmat. Ya, assalomu alaykum. Keling, otaxon, keling, keling. Xonim, marhamat, o'tirsinlar. Ha, rahmat, rahmat. Iloh amin. Tinchlik, omonlik, xotirjamligini bersin, Alloh akbar. Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling, hokim o'g'lim. Chaqirtirgan ekansiz. Ha, chaqirtirgandik. Mana bu omonatingizni olib qo'ying. Ha, nega, Baxtiyorjon o'g'lim? Ha, men buni ko'prik qurilishi uchun yordam bo'lsin deb berganman. Ko'prik qurilishiga mablag'imiz yetarli, otaxon. Buni olib qo'ying, marhamat. Nega olmas ekansizlar? Axir bu pullarni men o'zimni halol nafaqamdan yiqqanman, bolam. Bilaman. Biroq sizdek keksa otaxonning nafaqasiga ko'prik quradigan darajada nomusimizni yo'qotganimiz yo'q. Buni olib qo'ying. Atalgan narsa atalgancha qolsin. Voy. Atalgan deganingiz nimasi? Men hali vera o'lish niyatim yo'q. Bilaman, otaxon, bilaman. Ilohim, uzoq umr ko'ring. Sog'-salomat bo'ling. Qulluq, rahmat. Salomat bo'ling, siz ham kam bo'lmang o'g'lim. Rahmat. Baraka toping. Qishlog'imizni sog'indingizmi? Ha, juda ham. $200,000 ziyod pul ketgan. Xudo xolosa bizani maqsadimiz hozir buni ozgincha ko'paytirib, ko'paytirgandan keyin buni asosiy maqsadimiz farmatsevtikaga shoxlaridan, farmatsevtikaga foydalanish. Xo'p, keyingi o'sha etapimiz go'sht mahsulotlarini eksport qilish, keyin go'shtini ta'minlash hamda keyinchalik ko'paygandan keyin o'sha tabiatga ham qo'yib yuboradigan niyatlarimiz bor. Bitta kiyikni hozirgi tannarxi necha pul turadi? O'zi sotib olingan joydan 58 million so'mdan har bir dona sotib olingan. Xo'jayin, oxirgi paytlarda shashting past. Biz bilan ishlashga unchalik xushing yo'qmi deyman? Yo'q, unaqa emas. Shunchaki keyingi paytlar qo'rxona juda notinch. Alo. Alo, assalomu alaykum Hamza aka. Qayerdasiz? Qayerda bo'lardim, ish bilan yuribman-da. Nima gap? Xususiy fermer xo'jaligida shikal chiqibdi. Tinchlikmi? Kiyiklardan birini ariq bo'yidan topishibdi. Tunda bo'ri g'ajib ketgan ko'rinadi. Bo'ri degan? Ha. Firmadagilar bizdan yordam so'rashyapti. Aniqlashimiz kerak ekan. Nozim aka, agar bu rostdan bo'ri bo'lsa, tegishli choralarni ko'rib qo'yish lozim dedilar. Nima qilaylik, Hamza aka? Xo'p, hozir yetib boraman. Borishim kerak. Meni chaqirishyapti. Tinchlikmi?
xususiy qo'riqxonadagi kiyikni bo'ri g'ajib ketibdi. Bo'ri? Battar bo'lsin. Kiyikchilik fermasi emish. Hech zamonda kiygan fermada boqilar ekanmi? Tavba. Bo'pti, menga ruxsat. Shoshma. Nima? O'sha bo'ri g'ajib ketgan kiyiklar sonini oshirib yozish mumkinmi? Yo'q, buni kecham iloji yo'q. Nega iloji bo'lmas ekan? Hamma narsaning ilojini topsa bo'ladi. Qo'riqxonadagi pichoqqa ilinadigan xodimlar bilan gaplash. Qalovni topsang, qor ham yonadi. Axir bu maxsus buyurtma qo'riqxona. U yerdagi ishlarga biz aralasha olmaymiz. Kerak bo'lsa, aralashasan. U yog'i bilan meni ishim yo'q. Kechgacha qo'ng'iroq qilib, menga javobini ayt. Yaxshi. Mayli, men ketdim bo'lmasa. Bo'pti. Xo'jayin, yana nimani ko'zladingiz? Bir o'q bilan ikkita quyonni uramiz. 5-6 ta kiyik boqsak yomon bo'lmaydi. Bu ham bir biznes. Kiyikchilik firmasi. Biznes deng? Ha. Biznes bo'lgandaki shahardan kelgan do'stlarga kiyik ovi uyushtiramiz. Bundan tashqari, kiyikni go'shti ham pul. Terisi ham pul. Hattoki shohi ham pul. Tushunarli. Xullas shunaqa gaplar. Bo'rini qayerdan kirganligini aniqlash kerak. Tushunarli. Bormanglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Hamza aka, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Nechta kiyik o'libdi? Bitta o'libdi. Ha. Xayriyat. Lekin baribir chakki bo'ldi. Nimasini aytasiz? Kiyikni qancha turishini bo'ri jonivor bilmaydi-da. To'g'ri. Men bolalarni oldiga boray. Mayli. Mana shu yerda o'lib yotgan. Ana yerda izlar bor ekan. Lekin qoradan oshib o'ta olmaydi. Bormanglar. O'simliklar. Salomat bo'ling. Bu hayvon izlar. Mana qarang. Ha. Ha, to'g'ri. Mana bu yerlar ham juda shubhali. Kiyikni yotgan yer ya. Balki qora ostidan o'tgandir. Ha. Axruni go'shtidan tortib, terisigacha falon pul bo'lsa. Nimasini aytasiz? Shukrajon. Meni qarang. Shu qog'ozingizga qurbon bo'lgan kiyiklar sonini bitta emas. Haligi bir nechta deb yozsak bo'ladimi? Yaxshigina pul beradigan odamlar bor. Buni hech ham iloji yo'q aka. Bularning sonini oshirib yozish tugul. Har bitta shohiga boshimiz bilan javob beramiz. Haqiqatan bo'rini izlarga o'xshayapti. Menimcha kameralardan qarash kerak. Qani bu yoqqa yuringlarchi.
Anvar. Labbay. Çayın tayyor mu? Ha, hazır. Alıp gel yapma. Öldürmekçe bulgenimler. Korumadayım. Bana. Nima gap yigitler? Keşirip kurduk hamle yanışı Bateke. Hoş. Koru aldı da hayvan izleri var. Benimçe goru kelgen bozuk. Ha. Menem şundaydı böyle gen. Ha Hamza. Bu yerdekilerini sen aitken taklifke kondurup olma yaptı. Xullas, iş pişmedi. Kaçan ozu bırar işini pişirgen sen, ha? Bu cüda kafli. Onun üstüge koru kon atrafı da daimi kameralar işlep durdu. Kim çöpür yetse yürekin şirin yeterdiken bulupta. Yerkenimizde ozu. Şu Hamza'nın ne gerek var ozu ha? Tekin tamak bir işle yapılanmaydı. Kocayın. Koruhanadan kiyiklerin uğurlap çıkışına ilacı yok mu ki ne? Ha, rastlanın. Sen kiyik bakışın cahaya tayarlaşın başla. Hop. Hakimiyet bilen geplaşıp, firma için yer alamız. Ey ofiser. Yine ki firması kılamız deyip ağzından güllap koymakin. Bilemen ki. Kora mal bakamız deyemen. Lekin, çetra acayip olsun. Hiç kimse almasın. İki yılda zor firma geylendiremez. Aklingizge koyulman da hocayın. Harap sanki bizni ham hususi büyürtme korkanımız boladı. Oradan tüşken boş. Yigitler, ne makulamız? Tinçliyim Hamza ki, şaştı ispas. Özürüm, şimdi. Ha, ki iki açınasan kişi. Ha, ne masana itesan? Bizni korgallarımız hakikatten ham bor izleriyken. Bu yıl borular köpe genge okşaydı. Bor avuga ruxsat berishsa yaxshi bo'lardi. Ana, akt tuzishyapti-ku. Endi, rahbarlar nima desa shu? Ha, bu yil bo'ridan qishloqdagilar ham ko'p talofat ko'rishdi. Tabiat muvozanatini saqlashimiz kerak. To'g'ri. Qirib tashlab ham bo'lmaydi-da. Qani yigitlar? Ketdik hududni aylanamiz. Ana o yerni yopib qo'yinglar. Ana bu yerni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha Bahrom aka, bu ko'rinmay qoldingiz. Ishga kirdim. Ishga? Bu nima deganingiz? Ha biz bilan ishlab kam bo'ldingizmi? Xullas. Yoningizga bir taklif bilan keldim. Yaxshigina pulli bo'lib qolasiz aka. Tinchlik mi o'zi? Yana nima ish boshlayapsizlar? Tinchlik. Xususiy qo'riqxonadan
kiyik bolalarını olup çıkışımız gerek ekan. Meni bu işlaringa aralashtirmanglar. Yo. Nima? O'ylab gapiryapsizmi? Yoqorniz to'yib qoldi, aka. Ha? O'zi yaqinda zo'rqi ishga kirdim. Yana shu ishimdan ayrilib qolmay. Mayli. O'zingiz bilasiz. Lekin xo'jayin rad javobini yomon ko'radilar. Men senga vaqtim yo'q dedim-ku. Bu nima deganingiz? Vaqtingiz yo'qmi yo xushingiz yo'qmi? Qanday tushunsang, tushunaver. Shu gaplaringizni xo'jayin eshitsalar, bilasizmi nima bo'ladi? Terizni shilib somon tiqadi. O'. Meni qo'rqitma. Zonada sen daqalarni ko'pini ko'rganman. Agar men qo'rqitsam, ishtoningni qo'llab qo'yasan. Bo'pti, ko'p qizishmang. Bahrom aka. Olov bilan o'ynashyapsiz. Boshqa gaplaring bo'lmasa. Xayr. Ketdik. Bahrom birga ishlashni rad qildi deysanmi? Ha. O'yindan chiqmoqchi ekan. Voy gadoy vachchayi. Qorni to'yib qolibdimi, ha? Gapiga qaraganda boshqa ish topganmish. Xo'jayin, bizni sotib qo'ymasmikan? Og'ziga mahkam turarmikan ish qilib? Undan ko'zlaringni uzmalaring. Tushunarlimi? Xo'p. Sen borib tezda boshqa odam top. Baquvvat yigitlar bo'lsan. Xo'p bo'ladi. Yaxshigina soqqasini bersang, istagan taklifingga ko'radiganlar bor. Tushunarli. Bor. Yur, ketdik. Thank you.
açılmaz.